O'zbekiston qamoqxonalarini qariyb 20 yil boshqargan bosh zindonbon Abdukarim Shodiyev ushlandi. Abdulla Iskandar lavhasi. O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi jazoni ijro etish boshqarmasining sobiq boshlig'i, militsiya polkovnigi Abdukarim Shodiyev ustidan jinoyat ishi ochilib, ehtiyot chorasi sifatida sudgacha hibs qilindi. Bu haqdagi qarorni 9 mart kuni jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudi qabul qildi. Bu haqda inson huquqlari faoli Surat Ikrom 12 mart kuni ozodlikka bildirdi. Abdukarim Shodiyev qo'lga olindi. O'zbekiston Ichki ishlar vazirligidagi ozodlik suhbatlashgan mulozimning aytishicha, Shodiyev joriy yil 9 mart kuni qo'lga olingan. Ma'lum bo'lishicha, hibsga olingan paytda O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi akademiyasida o'qituvchi bo'lib ishlagan, 1999 yildan 2018 yilgacha jazoni ijro etish boshqarmasida rahbar lavozimlarida ishlagan Abdukarim Abdurahmonovich Shodiyevga nisbatan Jinoyat kodeksining 301 moddasi, hokimiyatni suiiste'mol qilish va 230 moddasi aybsiz odamni javobgarlikka tortish asosida ayblov ilgari surilgan. Mulozimga ko'ra, Shodiyev bir umrga ozodlikdan mahrum qilingan MXX raisining sobiq o'rinbosari Shuhrat G'ulomov jinoiy ishi doirasida qo'lga olingan. Shodiyevning hibsga olinishiga aloqador boshqa bir mulozimning ismi sir qolish sharti bilan ozodlikka aytishicha, MXXning 2018 yil fevralda tugatilgan korrupsiya va uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurash boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari bo'lib ishlagan Toymuroz Alimov ustidan qo'zg'atilgan mahbuslarni muntazam qiynaganiga oid jinoiy ishda ham Abdukarim Shodiyev figurantdir. Tergovga aloqador mulozimning aytishicha, gumondor Abdukarim Abdurahmonovich Shodiyev O'zbekiston Bosh prokuratura so'roviga muvofiq hibsga olingan va Ichki ishlar vazirligi tergov izolyatoriga olib kelingan. O'zbekiston mustaqil huquq himoyachilar tashabbus guruhi rahbari Surat Ikrom ozodlik bilan 12 mart kungi suhbatda Abdukarim Shodiyev rahbarlik qilgan 1999 yildan 2018 yilgacha O'zbekiston qamoqlarida mahkumlarga nisbatan qilingan qiynoq va noinsoniy munosabat to'g'risida sudda ko'rgazma berishga tayyor ekanligini bildirib bunday dedi. Bir vaqtda 2004 yilda men aptiga qarab shu sal ba'zir qamalasan deb gapirdim o'sha odamga. Men aytdim, mana endi so'zimdan chiqqan ekanman, biz xursand bo'lmayman. Shodiyevga qarshi sudda ko'rsatma berishga tayyorman. Aynan Shodiyev yuzlab mahkumlarning qiynoqqa solinishi tashabbuskori bo'lgan, dedi Ikromov. Ozodlik bilan suhbatda Surat Ikromov aynan Shodiyevning buyrug'iga binoan mahbuslar muntazam qiynalganiga oid ma'lumotlarga ega ekanligini bildirdi. Abdukarim Shodiyev 99 yildan 2005 yilgacha O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi jazoni ijro etish boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari sifatida ishlagan. 2005 yildan boshlab jazoni ijro qilish boshqarmasining boshlig'i Ichki ishlar vazirining o'rinbosari bo'lib ishlagan. 2003 yili BMTning qiynoqlar bo'yicha maxsus ma'ruzachisi Teo Van Bovin O'zbekiston jazoni o'tash maskanlarida qiynoqlar muntazam va tizimli qo'llaniladi degan xulosaga kelgan edi. O'zbekistonda rahbar o'zgargani ortidan 2018 yilda Shodiyev egallab turgan lavozimdan ozod qilinib, Ichki ishlar vazirligi akademiyasiga oddiy o'qituvchi qilib yuborilgan edi. Uning o'rniga polkovnik Bahrombek Qahramonovich Odilov jazoni ijro qilish boshqarmasi boshlig'i lavozimida tayinlangan edi.